Sizlar bilan Pocket Play. Bugun biz Minecraftda shunaqa yo'q bloklarni olamiz. Endi birinchi mana baryer blok. Mana buni kirib bo'lmaydi. Mana yoqqa baryer blok bo'lsa birinchi olamiz. Xo'sh. Hozir yozamiz. Sizlar bir xil yozishlar kerak bo'lsa o'xshamaydi. Bu bosilib ketyapti. O'sha qiyshiq chiziqcha give yo'mday. Give. Ha, to'g'ri, give. Birinchi bo'lib qaysi bir narsaga? Baryer. Baryer. Man baryer. Mana bo'l, mana obunachilar mana. Ana shunaqa blok beradi. Ana shunday yozsak, 1.10 versiyaga o'xshaydi. Bu bo'lsa ham o'xshamaydi. Sen qaysi blokda ish ko'rsan? Baryerdimi yo komanda blokdimi? Komanda blokni ham olishni o'rgataman, ellar. Chekkaga turib Ay. Tomosha qilinglar. April Play. Ha. Sen qaysi blokda ish ko'rsan? Baryerdimi, komanda blok? Ko'rdinglarmi, do'stlar, uchib Aytchi. turganday xuddi. Komanda blokda ish ko'rsanmi, baryerda ish ko'rsanmi? Bilmayman. Ayt. Ha, shu komanda blok. Do'stlar, man sizlarga komanda blokni ham olishni o'rgataman. Mana shunday bu yerdan o'tib bo'lmaydi endi mana. Mana shunaqa qobiliyatga ega bu blok. Endi keyingi blok bu faqat qo'lga olsa ko'rinadi mana. Endi keyingi blok komanda blok. Komanda Xo'sh. blok. Komanda blokni olish uchun ham xuddi o'shanday bo'lsa, sizlar lekin boshqacha. Men olib ko'rgandim, mayli, chekkaga yozib Steam qo'shilib tayinlagan. o'ynamadi. Chunki Steamda bunaqa Minecraft yo'q ekan, olib ko'tarmay qoldi. Keyin Steam ham o'ynamadi. Endi qanaqa blok edi? Command blok. Command blok. Aytgancha unday emas, pastki chiziqcha bo'laydi. Bo'ldi. Komanda blokni bizga berdi mana. Komanda blok. Endi komanda blokni ham sizlarga ishlatib ko'raman buni. Komanda qo'yib yozsanglar bo'ladi mana. Bemalol komanda yozsanglar mana. Tushungan bo'lsanglar kerak. Endi keyingisi bu ko'k komanda blok. Bu oson. Ko'k komanda blokni ham olish uchun xuddi boyagidek komanda blokni oldingiz. Olgan bo'lsanglar kerak, ana shu komanda blokni ichiga kirasizlarda. Impossible bosasizlarda, keyin repeat bosasizlar. Mana rangi o'zgaradi. Tushungan bo'lsanglar kerak. Endi keyingisi struktura blok. Bu Minecraftga yo'q. Shuning uchun yozib olamiz. Yozib olamiz. Yozib olasan. Yozib olmasdan bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Yozmasang Minecraftda Endi qidirsang, o'tirib tursa qidirsang bo'lmaydimi? topib bo'lmaydi uni. Endi o'tirib tursa bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Xo'sh, struktura blok. Ne pastki chiziq blok. Mana shunday yozsanglar o'xshaydi. Xo'sh, endi mana buni qo'yib ko'rsatam, buni men ishlatib bo'lmaydi. Men ishlatishni bilmayman. Sizlar o'zlaringlar tushunib ishlatishinglar mumkin. Endi keyingi blokka o'tamiz. Adashib bunday qilib qo'yaman. Hali hozir dahshat narsa bo'ladi. Ha, bo'ldi, mana bu yashil blokni qidiramiz. Xo'sh, buni ham xuddi boyagi komanda Lekin dahshat narsa bo'ladi. Ha, bo'ldi, Qarab to'xtab tur. turing. Boyagi komanda blokni yozasizlar. Boyagi komanda blokni ustiga bosasizlar, repeatmiz, chainni bosasizlar. Bu rangi yashil bo'ladi. Tushungan bo'lsanglar kerak. Endi men sizlarga bedrockni ham survivalda olib ko'rsataman. Unda video pauza. Sizlar endi biza mana survivaldaman. Deyarli mana inventoryga rishtiman yo'q. Ko'rgan bo'lsanglar kerak. Endi mana komandaga kiramizda. Survivalda xohlagancha video ko'rsanglar bo'ladi. Da bu xuddi boyagida yozamiz. Mana videoda men cheaterman do'stlar, cheater. Ne cheater bo'lib olaverman survivalda. Bedrock. Bedrock. Ha, qillama. Bo'ldi. Qillama, lovet. O, mana bedrock berdi. Faqat bittagina berdi buni, bitta. Buni sindirishning iloji yo'q deyarli. Endi 64 ta olamiz, 64 ta. 64 ta bedrock olamiz. Bu hozir bitta olgandim. Endi 64 ta. 64 ta Yo, olamiz. pauza qil, bitta gapim bor. Yo, to'xtab tur, men 64 ta bedrock olmoqchiman. Pauza qil. Yo'q. Keyin pauza qilaman. Men ulanmoqchi edim sen bilan. Keyin 64 yomon ta. bo'lib qoldi. Telefon zaryadga qo'ydim, keyin oldim, yana Mana. 0% bo'lib qoldi. Oy do'stlar, mana. O'yladimi? Mana ey, do'stlar, obunachilar. Like va obuna bo'lsanglar, qaranglar. Menga bir стак berdi, bir стак. Bedrock. Nimamda bu yoqqa qo'yilyapti? Aytgancha bu yoqqa baryer bu. Qani baryer? Mana ko'rinmayapti. Manimcha mana yoqqa, mana yoqqa, mana yoqqa. Mana bu qo'yilmayapti. Qo'ysa ham ko'rinmayapti. Muncha yetalasan. Shu bu yoqqa bedrock qo'yib chiqaveramiz. Xo'sh, mana cheksiz bedrockim bor, 64 ta. Tugasa yana olamiz bu yerda give yozib. Keyingi video baryerdan chiqmasdan bo'ladi. Keyin undan keyingi esa videoda faqat give degan video bo'ladi. Kayzonga ko'rgan bo'lsanglar, faqat ana shuni give ga yozib blok oladi. Uy qurish ham oson bo'lsa kerak, a? Faqat ana shunday 64 ta blok olib qo'yamiz. Mana bunday ko'rsatgan blok olamiz bunday qilib. Endi men water drop qilaman do'stlar. Tepaga chiqaylik do'stlar, mana tepaga water drop ham qilaman. 64 blok emas bu deyarli. 66 blok. Nima deyapsan ey? Men 68 blokdan water drop qilaman, давай. Xo'shda. Qiyin bo'lsa kerak do'stlar. Give faqirni olamiz, faqir. Qilmanglar. Qilma, lovit. Keyin nima deb o'zlaydi bo'ldi. Bunday. Qillatma. Mana qiqilatmayapman endi. Chiq qildim. Nima o'g'illaysan? Men o'g'illiman. Ha, o'g'illarim. Boshqa o'g'illar. Bunday qilmanglar. Water paket nima bermayapti? Bermayapti do'stlar. Yozyapman, yana bitta yozib qo'ydi. Yana bitta yozib ko'rasan. Bunday. Bitta yozib ko'rasan. Love nima aytding? Yana bitta yozaman. Elevatorlarda tursa zo'r bo'ladi, elevatorlarda tursa. Ha. Men chiqmayapti do'stlar. Negadir bermayapti, men kreativda olaman do'stlar. Sizlarga men kunduzda qilishni ham o'rgataman, qaranglar. Buni bosasizlar boyakini. Keyin mana shundan time'ni bosasizlar, day. Mana hozir ko'p kunduzi bular. Kechasi qilib ko'rsataymi? Men hozir kechasi qilib ko'rsataman mana. Kechasi, mana kechasi. Zo'r skeletlar. Bitta kech kunduzi haqida qo'shiq aytib beraymi? Ey, kechasida hozir men skeletlar o'qitadi. Yaxshi. Endi ana shunaqa qilib teleport ham qilsa bo'ladi. Vetxerdan. Ha, yomg'irni qo'shaymi, chaqmoq. Bo'l, chaqmoq bo'layotgan payt. Yomg'ir. Ana shu yomg'irni qo'ydim. Yo, yomg'irni yo'q qilaman. Yo, chaqmoq. Meni o'zmasin yana chaqmoq. Clear. O'xshamayapti. Do'stlar, o'xshamay qoldi. Nima qilib qo'ydim? Bo'ldi, yomg'ir yo'qoldi. Endi men water drop qilaman. Давай. Seni qo'lingdan kelmaydi. Suvni qo'ygandim-ku. Seni water drop qilish qo'lingdan kelmaydi dedim. Qildim-ku. Men suvni qo'ygandim, o'lib qoldi. Bu qanaqadir bak. O'lgandan keyin qo'yasan, o'lasan-da, o'lgandan keyin qo'ygandan. Video pauza. Hammaga xayr do'stlar. Obuna va like bosinglar, video tugadi, hammaga xayr. Like va obuna bosgan bo'lsanglar, sizlar qaysi blog yo'qdan shu bloglardan, mana shu bloglardan qaysi biri yo'qdi? Mana baryer bu bunaqa. Yana baryer yo'q deb o'ylayman. Qaysi blog yo'qdi? Mana shu 4 talasidan, 5 talasidan qaysi biri yoqqan bo'lsa kommentariyada yozinglar. Video tugadi.